Qirg'iziston rasmiylari tarqatgan xabarlarga ko'ra, uyiga ikkinchi reyddan keyin sobiq prezident Almazbek Atamboyev hibsga olingan. Ammo Atamboyev tarafdorlariga ko'ra, uning o'zi qon to'kilishi oldini olish maqsadida asir tushishga qaror qilgan. Bugun Qirg'iz maxsus kuchlari sobiq prezident Almazbek Atamboyevning poytaxt Bishkekka yaqin Qo'ytosh qishlog'idagi uyiga ikkinchi reydni boshladi. Atamboyev tarafdorlari uning uyi va Qo'ytosh qishlog'iga eltadigan yo'llarda tosh va tayoqlar bilan xavfsizlik kuchlariga qarshilik ko'rsatgan. 7-avgust kuni kechga yaqin Atamboyev uyiga birinchi reyd boshlangan edi. Sobiq prezident dastaklovchilari Atamboyevning o'zi va uyini himoya qildilar. O'rtada to'qnashuv ro'y berdi. Maxsus xizmatning bir zobiti halok bo'lgan. 80-tacha odam jarohatlandi. Atamboyev tarafdorlari maxsus xizmatning 6 askarini garovga olganlar. Payshanba kuni qo'yib yuborishdi. Prezident Jeenbekov Atamboyevni konstitutsiya talablariga bo'ysunmaslik va qonuniy hokimiyatga qurolli qarshilik ko'rsatishda aybladi. Endi Atamboyev guvoh emas, gumon qilinuvchi deb aytdi prezident Jeenbekov. Hukumat sobiq prezident Atamboyevni korrupsiyaga aloqadorlikda, yerlarni noqonuniy o'zlashtirish, kriminal avtoritetni ozodlikka qo'yib yuborish singari ayblovlarda ayblaydi. Iyun oyining oxirida Qirg'iz parlamenti Atamboyevni daxlsizlikdan mahrum qildi. Atamboyevning o'zi esa unga nisbatan ilgari surilayotgan ayblovlarni rad etadi. Ayblovlar siyosiy motivlarga asoslangan deydi. Chiqmayincha qaytariladi. Ezgi o'tiravinan. Bu yoqqa hech kimning kirganiga huquqi yo'q.